kompaktni qurilgan chiroyli hovlimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uyimiz Yashnobod tumani Shirinobod mahallasida joylashgan. Orientirimiz Baku ko'chasi bo'ldi. Bu uyimiz 1.3 sotix 3 ta xonadan iborat. Uyimizning atrofida maktab, bog'cha, bozorchi, supermarket hamma sharoitlar bor. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Tayyor chiroyli asfalt qilingan. Uyimizdan tashqarisiga bitta mashina qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizga chiroyli, sifatli mashinaga katta darvoza o'rnatilgan. Hozir endi men sizlarga uyimizning ichiga kirib, hovlimizni ko'rsatib o'taman. Hovlimizga kirishimiz bilan bu yerda darvoza xonamiz joylashgan bitta katta mashina bemalol sig'adi. Lekin joy egalari tomonidan bu darvoza xonamizga dam olib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan. Binoyimiz bo'lsa aralash g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga fasadni g'ish va traversin ishlatilgan. Hovlimizni ham chiroyli qilib burushchatka qilingan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa letni kuxnyamiz joylashgan. Mana shu letni kuxnyamizni o'zida bu tomonda ovqat tayinlangan taqdirda mana shu joyimizda oila davrasida televizor ko'rib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan. Bu darvozaxonamizni tom qismi leksan bilan yopilgan. Binoyimizni ham tom qismi juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa, hovlimiz uchun sanuzelimiz joylashgan. Sanuzel bilan birgalikda bu yerda dux konterni kotel, ariston, hattoki stabilizator ham ko'rishingizlar mumkin. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelni, televizorni hamma sharoitlari bor. Hozir endi men sizlarga binoyimizni ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizda hol joylashgan. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelli, faqat mana shu hol orqali kiriladi. Bu holimizning patolog qismiga natijnoy patolog qilingan. Uyimizning xavfsizligi uchun uyimizdagi 3 ta kamera o'rnatilgan. Uyimizning tashqarisiga 2 ta va uyimizning ichiga 1 ta kamera o'rnatilgan. Xohishingizga qarab bu kameralarning sonini yana 5 taga qo'shishingiz ham mumkin. Uyimizni isitish uchun sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa, obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Uyimizni pol qismiga ham chiroyli qilib laminat qilingan. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda bo'lsa, kladovkamiz joylashgan. Uyimizni hamma mebel texnikalari qoladi. Mana shu ko'rib turgan hamma mebel texnikalar qoladi. Bu yerda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan. Hozir aytib o'tganimdek, uyimizni hamma mebel texnikalari qoladi. Oshxona texnikalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yerda xolodilnik, mikrovalnovka, moyka, vichka va gaz plitani ko'rishingiz mumkin. Bularni ham hammasi qoladi. Bu yerda bo'lsa zal joylashgan. Uyimizni chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli moyshi aboylar yopishtirilgan. Bu xonamizni oynalari ko'chaga qaragan. Bu uyimiz ikkita ko'chani oralig'ida joylashgan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Juda ham fayzli xonadon, kompaktni hovli qidirayotganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringlarni kommentariyalarda qoldiringlar.